Bu birinchi skori. Ha, bu birinchi skori. Ha. Balam 2 man. 2. 2 tezroqdi-yo? Vay, maladez. Mana Toshqurg'ondan injener balla chiqyapti. Maladez. Bir minib ham ko'ring-chi endi, mundo ishansinchi odamlar. Birga olib qo'yasiz. Ha, birga qo'yib bir yuring-chi, ko'raylik. Ha. Pedal bosmasdan ha. Vay, maladez. Qo'yli. O'zingni samodelni qildingmi hammasini? Akkumulyator bitta ekan. Mana bu kulshatr. Maladez, kulshatrlar ham. Mana buni quvvat yetmayapti, mashinanikidan kerak. Akkumulyator kattaroq kerak, ha? Ha. Qo'yil, bu mobodo sotiladiganmi? Sotiladigan. Qancha? Endi kelishamiz, narxi. Yo, qanchadan yaqin endi gaplashiladigan? Xaridorlar chiqib qolsa. Hammasi bo'lib 600 ming rasxod ketdi. 600 ming rasxod ketdi. O'zi 1 million atrofidanmi bu, qimmatroqmi? Ha, bo'ldi. Ichidan olmasa kerak. Ha. Oma zo'r ekan. O'zi akkumulyatordan mashinaga kelamanda qattasiga. Ha. Buni kelamanda. Ha, maladez. Shu akkumulyator kattaroqdan qo'ysa bo'ldi ekan. Mana qiziqqanlar bo'lsa, Toshqurg'onlik yigit o'ylab topibdilar, sotilar ekan. Samodelni.